Laboratoriyada köpeytirilayotgan trixograma, braken, oltin ko'z hasharotlarini endi qishki mavsumga saqlab qo'yishga olib qo'yishimiz kerak. Ya'ni diapauza holatiga tushirishimiz kerak. Buning uchun nima qilishimiz kerak? Laboratoriyalarda kunduzi 25 gradus, 24-25 gradusni qilsak, kechasiga havo haroratini tushirishimiz kerak. Ya'ni 12-15 gradusga. Masalan, trixograma uchun odatdagidek bonkalarda don kuyasini tuxumlarida zararlantirib olamiz 22-24 gradusli xonalarda 16 soatlik yorug'likda zararlanishga qo'yilgan bankadagi endi trixogrammalarimiz 2 kun 4 kun mobaynida urg'ochilari bonkadagi don kuyasini tuxumlarini zararlaydi. Bular endi o'zlarining tuxumini don kuyasini tuxumiga qo'ygandan keyin don kuyasini tuxumlarining ichida ularni lichinkalari, trixogrammani lichinkalari rivojlanishda davom etadi. Bankalarimizni o'zgaruvchan havo haroratidagi xonalarga o'tkazamiz yoki shu xonani o'zida o'zgaruvchan havo haroratli muhit yaratamiz. Ya'ni havo harorati kunduzlari 25 gradus bo'ladigan bo'lsa, kechqurunlari endi 12-15 gradusga tushiramiz. Yorug'lik kunini 8 soatlikka qo'yamiz. Ularda qolgani 16 soat qorong'ilikda rivojlanishini davom ettiradi. Bunaqangi rivojlanayotgan hasharotlarimiz endi 15 kun, 20 kun, hattoki 25 kunda rivojlanadi. Ya'ni g'umbayli holatiga o'tadi. Trixogrammalarni bankalardan yig'ib olamiz. Uzoq muddatga saqlashga muzlatkichlarga qo'yamiz. Ya'ni xolodilniklarga temperaturasi 3-5 gradus atrofida bo'lishi kerak. Bunaqangi diapauzaga tushirib, ko'paytirilgan trixogrammalar 2 oy, 3 oy bemalol hayotchanligini yo'qotmasdan saqlanib qoladi. Endi brakenga keladigan bo'lsak, mum kuyasini qurtlarida ko'paytirib olamiz. 26-28 gradusli temperaturalarda odatdagidek mum kuyasini qurtlariga brakenlarni qo'yib, chaqtirib, lichinkalar rivojlanadi. Lichinkalar rivojlanish davomiyligi bu endi brakenni zararlanishga qo'yganimizdan keyin 3 kun, 4 kundan keyin ko'rinadi. Laboratoriya sharoitida 24-25 gradusni qilib, kechqurunlariga 12-15 gradusli havo haroratida rivojlanadi. Shuni davom ettiramiz. Bunaqangi sharoitda endi brakenlarimiz 20 kun, 25 kunda g'umbayli holatiga o'tadi. Ularni biroz ushlab turganimizdan keyin bulardan g'umbaylardan uchib chiqqan brakenlarni bankalarga joylashtirib olamiz. Ichiga garmoshka qog'oz solinadi. Mana shu qog'ozlarning orasida brakenlarimiz yopishib qishloq mavsumini o'tkazadi. Oltin ko'z masalasiga kelganimizda laboratoriyada oltin ko'z tuxumlarini ko'paytirishga qo'yilganda lichinkalar chiqqanidan keyin bonkalarga qog'oz buklamlarini solamizda oltin ko'zlarimizni shu bonkalarga solib qishlashga qo'yib qo'yamiz. Endi qishloqga qo'yilayotgan braken bilan oltin ko'zimiz qishloqga ketishidan albatta biz ularni oziqlantirishimiz kerak. 20% shakarli suv yoki asalli suvga kalsiyli, kaliyli, fosforli tarkibga ega bo'lgan pivo drojjalaridan foydalanib turib oziqlantiramiz. Endi bundan tashqari bizda mum kuyasi ham bor. Mum kuyasini qurtlarini pillaga ketgan paytda pillalari bilan birgalikda diapauza holatiga tushirib turib, qishloqga qo'yishimiz mumkin. Bu qilayotgan ishlarimiz hammasi hosilni saqlab qolishga, zarar kunandalarni ushlab turishga harakatini shu kundan, shu bugundan boshlashimiz kerak. Bu ishingizda sizlarga muvaffaqiyatlar tilayman.